bismillahi vassalotu vassalam ala rasulullohi vabado bu juda ham muhim savol hozirgi kunda ko'pchilik odamlar mana shunaqangi holatlarga aralashib qoladigan holatda ya'ni insonga o'zi farzandni alloh taolo hiba qilib beradi sovg'a qilib beradi alloh taolo qur'onda qaysi o'rinda agar farzandni zikr qilgan bo'lsa o'sha o'rinda hiba deb aytgan va vahabinahu ishaq va yaqub robbi habli zurriyatan va hokazo mana shu oyatlarda qayerda agar zurriyot berdik farzand berdik deb kelsa hiyba deb sovg'a deb kelgan bu farzandlar alloh subhanaa taoloni sovg'asi alloh taolo buni kofirga ham beradi mo'minga ham beradi imtihon uchun butun bashariyatga ya'ni inshaalloh alloh taolo o'zini huzuridan bu berayotgan narsa bu o'zini xohishi bilan endi bu bu kishi şey aytyaptilarki men bordim bir joylarda masalan ziyoratgoh joylarda odamlarni qurbonliklarini ko'rganimda hovozim de, kelib deb aytyapti e, bu as, aslida asl asl o'zi bu narsa qurbonlik bo'lmaydi bu qurbonlik vaqtida bo'ladigan narsa ibodat bu alloh subhana Ta va taolo uchungina bo'ladi u vaqtidan boshqa yer vaqtlarda qilingan narsa bu qurbonlik bo'lmaydi qurbonlik mana oldimizdagi qurbon hayiti kelyapti inshaalloh mana shu kunda muayyan kunlarda so'ysa qurbonlik bo'ladi hattoki oldin so'yib qo'ysa ham bo'lmaydi keyin so'ysa ham bo'lmaydi qurbonlikni vaqti mana filarda aytilinadi qurbonlik odoblarida aytilinadiki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini eslatamiz doim rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilarki bugun qurbonlik kuni kimki agar namozdan oldin so'ysa u ahliga bir olib kelgan go'sht bo'ladi faqat qurbonlik bo'lmaydi valaysa valaysamia nusuki fishayin deganlar u qurbonlik bo'lmaydi hech qachon hatto shunchalik şun, namozdan oldin so'ysa qurbonlik bo'lmaydi namozdan keyin bizni birinchi qilayotgan ishimiz qurbonlik qilamiz deganlar namozdan keyin qilinadi toki ayam mud tashrihni kuni botguncha e, yomud tashrih kuni ya'ni qurbonlikdan keyin yana uch kun qurbonlikdan keyin qurbonlik kunidan keyin yana uch kun o'sha quyosh botguncha qurbonlik qilsa bo'ladi undan keyin qurbonlik yana qurbonlik bo'lmaydi demak bu, bu ham vaqti bir belgilangan yani, xuddi hajga o'xshagan masalan hajni vaqtlari borku arafat kunida o'tirsa o'tirdi bo'lmasa ozroq bo'lsa ham kechikib qolsa masalan o'tirish vaqtidan belgilangan vaqtdan u bo'lmaydi haji haj bo'lmaydi mana shunday vaqti belgilangan olloh subhanava taolo bu qurbonlikni bizga vaqtini belgilab bergan narsa endi umuman olganda bu ibodat qurbonlik bu jonliq so'yishlik agarda bu atab so'yilsa ibodat bo'ladi ollohdan boshqasiga agar so'ysa buni qabrlarga shunaqangi bir buloqlarga bir ziyoratgohlarga olib borib so'ysa mana bunda juda ham katta bir gunoh ishni qilgan bo'ladi chunki ibodatni ollohdan boshqaga qilgan bo'ladi qanday qilib turib ularga qarab odam havas qiladi o'shanday adashgan odamlarga qarab turib qanday odam havas qiladi bu narsa nihoyatda bir tavba qilinadigan amal o'zi farzandni olloh subhana va taolo o'zi beradi o'sha uchun ham agar sizda bir hojat bo'lsa ollohdan so'rangvagarda so'rasangiz ollohdan so'rang agarda yordam kerak bo'lsa yordam so'rang ollohdan yordam so'rang agar bilingki ummat agar sizga bir foyda beraman deb jamlansa ham olloh sizga yozib qo'ygan foydani beradi xolos agar ummat sizga zarar beraman desa ham alloh taolo sizga yetadi deb yozib qo'ygan zararnigina yetkaza oladi xolos mana bu narsaga biz iymon keltirganmiz taqdirga iymon keltirdik hamma kuch quvvatlar hamma narsa ollohdan ekanligiga iymon keltirdik shuncha narsalarga iymon keltirdik deb davo qilib keyin boshqa joylarga borib turib qo'y so'yishliklar qabrlardan borib so'rash buloqlardan g'orlardan borib so'rash yana bo'lib ham undan keyin nazringga vafot qil degan gaplar bu juda katta bir ochiqdan ochiq açık adashishlik bo'ladi bu ibodat hisoblanadi yana takrorlayman ibodatni ollohdan boshqaga qilishlik shirk bo'ladi bu alloh olloh va taoloni bizni ustimizdagi bitta yagona haqqi shu faqat ibodatni ollohni o'ziga qilishligimiz mana shuni ham bajarmasak biz qanaqa musulmon bo'lamiz alloh taolo shunchalik farzand bergan bo'lsa o'sha farzandni shukronasini biz endi uni nonko'rlik bilan ado qilamizmi sizlarga berilingan rizqni sizlar e, mana shunaqa qilib ado qilasizlarmi ha e, farzand bu rizq bu alloh taoloni bergan rizqi buni rizqni olib turib u boshqa bir narsaga ishlatishligi shukronasini e, ollohga qilmasdan yana o'shanaqangi ziyratgohlorga borib qilishlik bu juda ham katta adashlik bo'ladi o'sha uchun bu narsaga hech ikkilanmaslik kerak farzandni e, kasal bo'lishligi keladitgan bo'lsak buni tabibga qaratish kerak boshqa gap yo'q tabibga qaratish kerak agar juda agar <laughs> bu kasali zohir <laughs> bo'lmasdan kasal bo'layotgan <laughs> bo'lsa masalan jinlardan bo'layotgan bir siqish yoki <laughs> boshqa deb o'ylanigan bo'lsa unda shar'iy ruqiya qilib turib fotiha qulog'zi birobbi f nas mana bularni o'qisa bo'ladi lekin birinchi o'rinda <laughs> uni tabibga qaratib turib tabiblarni maslahatini olishlik kerak u nazringga vafo qilmaganing uchun bo'lyapti degan narsa bu to'g'ri gap emas bu odamni adashtiradigan narsa bu ibodatni allohdan boshqaga qilgin o'shanda farzanding yaxshi bo'ladi degan gap bo'ladi bu ollohga tavakkal qilib ollohdan so'rab e, yo'lida inson davom etishlik kerak bo'lib ham farzandi e, haqqiga ota onanih haq, e, duosi jobod bo'ladi e, sabablarni ushlagan holatda alloh taolodan so'rab yo'lda davom etishlik kerak ammo zinhor va zinhor bunaqangi qurbonliklar e, qilaman falon joyga borib qo'y so'yaman degan narsaga yaqinlashmaslik kerak aks holda oxirat kuyadi odamni mana bu narsa juda ham xatarli narsa mana men ogohlantirdim agar eshitgan bo'lsangiz mana savol sohibi buni eshitsa mana bu narsa juda qattiq turishlik kerak bo'lgan masala bu kimda kim agarda shunday ollohdan boshqaga atab jonliq su'ysa shunaqangi ziyoratgohlarga borib qo'ylar suysa boshqa bo'lsa bu bə odamni oxirati kuyadi ya'ni shirk ishni qilgan bo'ladi bu bə odam kufr ishni qilgan bo'ladi olloh asrasin o'shaning uchun bu narsani eshitgandan keyin inson albatta tə bundan to'xtash kerak vallohu alam